Assalomu alaykum traderlar. Secret Trader kanalining yangi darsligiga xush kelibsiz. Agar siz bozor sessiyalarining xususiyatlarini bilmasangiz va kunning istalgan vaqtida savdoni amalga oshirayotgan bo'lsangiz, siz savdoning eng muhim jihatini o'tkazib yuboryapsiz. Bu muhim jihat vaqtdir. Ushbu videoda biz ICT Killzone konsepsiyasi tushunchalaridan foydalangan holda ishlab chiqilgan eng kuchli savdo strategiyalaridan birini ko'rsatib beramiz. Biz sizga London Killzone o'zi nima ekanligini va savdoingizni yaxshilash uchun undan qanday foydalanish kerak ekanligini tushuntiramiz. London Killzone boshlanganda narxning harakatini va bozor strukturasini qanday qilib professional trader kabi ko'rishni o'rgatamiz. Shuningdek, likvidlik darajalarini, supply va demand zonalarini hamda eng yaxshi savdo zonalarini qanday aniqlashni ko'rsatib beramiz. Agar siz to'liq savdo konsepsiyasini, savdo strategiyalarini va savdoga kirish nuqtalarini qanday aniqlashni o'rganishni xohlasangiz va savdo strategiyasi bilan intizomli savdo qilishni xohlasangiz, kanalimizga obuna bo'ling va ko'plab foydali darsliklardan bahramand bo'ling. Kirish qismidan so'ng ko'rishamiz. Darslikni boshlashdan oldin sizga ajoyib yangilikni aytib o'tmoqchiman. Bizga kelib tushgan ko'plab talab va takliflarni inobatga olgan holda sentyabr oyida start oladigan Trading noldan profgacha deb nomlangan loyihamizni e'lon qilishdan mamnunmiz. Ushbu loyihada tradingga qiziqadigan va sohani noldan o'rganmoqchi bo'lgan insonlar qatnashishlari mumkin. Biz sizni vaqtingizni tejagan holda 2.5 oy mobaynida sohadagi eng yaxshi bilimlarni berishga harakat qilamiz. Ushbu loyihada texnik tahlil asoslari, fundamental tahlil, SNR strategiyasi, shuningdek smart money konsepsiyasi va ICT strategiyalari chuqur o'rgatiladi. Professional trader tomonidan o'rgatiladigan darsliklar sizni sohadagi qarashlaringizni butkul o'zgartiradi va sizni tezroq bozorga moslashishingizga yordam beradi. Do'stlar, biz sizni sohaga qiziqtirish uchun qisqa vaqt ichida katta daromadga ega bo'lasiz deb aytmaymiz. Aksincha, trading bu kasbdir. Unda daromad qilish uchun trader sabrli bo'lishi va nafsini ustidan g'olib bo'lish kerak. Agar siz shunday xarakterga ega bo'lsangiz, biz sizni o'z loyihamizda kutib qolamiz. Ma'lumot uchun ekrandagi raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin. Endi darsligimizni boshlaymiz. Xo'sh, Killzone o'zi nima? Killzone odatda bozorga juda ko'p likvidlik kiritiladigan kunning muhim vaqtlaridir va bu vaqt traderlarga eng yaxshi savdo imkoniyatlarini taqdim etadi. Ushbu videoda biz faqat London Killzone savdo strategiyasiga e'tibor qaratamiz. Xo'sh, biz grafigimizda London Killzone vaqtlarini qanday aniqlaymiz? Buning uchun TradingView savdo platformasini ochamiz va indikatorlar bo'limiga bosamiz. Qidiruv bo'limiga Market Sessions deb yozamiz va Leviathan tomonidan taqdim etilgan indikatorni tanlaymiz. Bu indikator bizga barcha sessiyalarni ajratib ko'rsatadi. Shuning uchun biz unga biroz o'zgartirish kiritamiz. Indikatorning sozlamalar bo'limiga kirib, Tokyo va New York sessiyalarini o'chirib qo'yamiz. So'ng esa London sessiyasining tugash vaqtini ham ko'rsatilgandek qilib o'zgartiramiz. Shunday qilib bizning grafikda London Killzone ajratib ko'rsatildi. Shuningdek, biz bir kunlik savdo sessiyalarini ajratib turuvchi liniyani ham qo'shishimiz mumkin. Buning uchun sichqonchaning o'ng tugmasini bosamiz va Sabitia bo'limiga kirib, Granit sessiyaga bosamiz. Bizda har bir savdo kuni ajratib ko'rsatuvchi vertikal chiziqlar paydo bo'ldi. Biz o'zi nima uchun London sessiyasini grafikimizda belgilashimiz kerak? London sessiyasi o'ziga xos xususiyatga ega bo'lib, u kunning qolgan qismidan farq qiladi. Buni bir nechta sabablari bor. Birinchi sabab, London sessiyasi boshlanganda bozorga juda ko'p likvidliklar kiritiladi. Ushbu sessiyada yevro, funt, frank va oltinda juda faol savdolar amalga oshiriladi. Shuning uchun ushbu valyutalar qatnashgan juftliklar biz bozorda ko'rishni xohlagan harakatlarni amalga oshiradi. Ikkinchi sabab, London sessiyasi boshlanganda bozorga yangi ishtirokchilar kirib kelishadi va ular Osiyo sessiyasiga qaraganda boshqacha harakat qilishadi. Shuning uchun biz grafikda yangi trendni shakllanishiga guvoh bo'lishimiz mumkin. Uchinchi sabab, ushbu sessiyada yaratilgan darajalar biz uchun ko'proq qiymatga ega. Odatda ushbu savdo sessiyasida kunning yuqori va quyi darajasi shakllanadi. Shuning uchun ushbu sessiyada yuqori daromadli bitimlar tuzish imkoniyat ko'proqdir. Xo'sh, biz o'z savdo tizimimizda ushbu killzonadan qanday foydalanamiz? Osiyo sessiyasi ko'plab likvidlik to'plash xususiyatiga ega. Misol uchun ushbu grafikka e'tibor qarating. Yevro va dollarning 5 minutlik grafigini ko'rib turibsiz. Osiyo sessiyasida narx ushbu zonadan bir necha bor reaksiya olgan va oxirgi shamda sotuvchilarning kuchli bosimini ko'rishingiz mumkin. Traderlar bundan foydalangan holda sotishni amalga oshirishadi va stop lossni ushbu nuqtalarga joylashtirishadi.
Demak, bizda ushbu zonada ko'plab likvidliklar mavjud. Endi London sessiyasida yangi treyderlar bozorga kirishganda nima sodir bo'lishini kuzatamiz. Narx avval tepaga ko'tarilib, Osiyo sessiyasining maksimumini yangiladi va likvidliklarni oldi. So'ng esa kuchli qulash sodir bo'ldi. Biz avvalroq aytganimizdek, London sessiyasida bozorga yangi ishtirokchilar kirib kelishadi va narx harakati Osiyo sessiyasidagi narx harakatidan butkul farq qiladi. Bozorda yangi trend va o'zgacha bozor strukturasi hosil bo'ladi. Yana bir holatni ko'rib chiqamiz. Bizda London sessiyasi boshlanganda narx avvalo ushbu minimum ostidagi likvidliklarni olgan va Osiyo sessiyasidan farqli o'raroq yangi trendni hosil qilgan. Bizda savol tug'iladi. Biz struktura buzilishini trend davom etishidan signal emas, aksincha likvidlikni oluvchi harakat ekanligini qanday aniqlaymiz? Buni aniqlashning ikkita belgisi mavjud. Birinchisi fake outdir. Fake out narx strukturasini darajasini buzib o'tganda va darhol ortga qaytganda hosil bo'ladi. Tasavvur qiling, biz o'suvchi trenddamiz va narx qarshilik darajasini buzib o'tgan. Agar narx yana ushbu darajaga qaytsa, resistance darajasi supportga o'zgaradi va narxni yana yuqoriga harakatini kutishimiz mumkin. Ammo narx support darajasini reaksiya olmasdan yana darajani pastga buzib o'tsa, biz buni fake out deb ataymiz. Bu narx yo'nalishini qarama-qarshi tomonga sezilarli kuchli harakatini va narx yo'nalishi o'zgarishini ko'rsatadi. Shunday qilib, fake out likvidlikni oluvchi harakat ekanligini dastlabki signali bo'lib xizmat qiladi va keyinchalik cho'ch hosil bo'lishi bilan tasdiqlanadi. Haqiqiy cho'ch hosil bo'lishini aniqlash uchun biz ikkita ketma-ket kelgan maksimumlar orasidagi eng quyi nuqtani aniqlab olamiz. Agar narx shu minimumni sham tanasi bilan buzib o'tsa, bu bizga trend o'zgarayotganligidan darak beradi va yuqorida hosil bo'lgan fake outni likvidlikni oluvchi harakat ekanligini tasdiqlaydi. Keling endi grafikka qaytamiz va London Keyzona boshlanganda narx harakatini o'qishni o'rganamiz. Ammo mavzuni davom ettirishdan oldin, agar sizga darslik yoqayotgan bo'lsa, qo'llab-quvvatlash uchun videoga like bosing va kanalga obuna bo'ling. Endi sizga London Keyzona boshlanganda nima qilishimiz kerakligini bosqichma-bosqich tushuntirib beraman. Birinchi navbatda biz 1 soatlik yoki 15 minutlik time frame'da bozorni tahlil qilishimiz kerak. Bunda biz bozor yo'nalishini va narx reaksiya olishi mumkin bo'lgan kalit zonalarimizni aniqlab olamiz. Ikkinchi navbatda esa bozorga kirish nuqtalarimizni aniqlash uchun kichik time frame'ga o'tamiz. Bu 15 minutlik yoki 1 minutlik time frame'lar bo'lishi mumkin. Biz bunda bozordagi muhim likvidlik zonalariga ahamiyat qaratamiz. Bu Osiyo sessiyasida shakllangan maksimum yoki minimum nuqtalar bo'lishi mumkin. Keyin esa odatda London Keyzona boshlanishida hosil bo'ladigan 3ta modelning birortasidan foydalanamiz. Birinchi modelda narx Osiyo sessiyasida shakllangan kunning maksimum ustidagi yoki minimum ostidagi likvidlikni oladi. So'ng esa asosiy katta time frame'dagi narx yo'nalishi bo'yicha harakatni davom ettiradi. Likvidlik olingandan so'ng biz smart money konsepsiyasidan foydalangan holda savdoga kirishimiz mumkin bo'ladi. Bu FVG zonalari yoki order block zonalari bo'lishi mumkin. Biz ushbu zonalarga savdo bitimimizni joylashtirishimiz mumkin bo'ladi. Ikkinchi modelda narx London Keyzona boshlanishidan oldin yetarlicha likvidlik olgan bo'ladi va London sessiyasi boshlanganda narx asosiy trend bo'ylab harakatni amalga oshiradi. Bunda katta time frame'dagi kalit zonalarga ahamiyat qaratish sizni savdoingizni yanada sifatini oshiradi. Uchinchi modelda narx Osiyo sessiyasida hosil bo'lgan maksimum yoki minimumni buzib o'tib, kunning eng yuqori yoki eng quyi nuqtasini hosil qiladi va narx London Keyzona ichida o'z yo'nalishini kuchli o'zgartiradi. Bu birinchi modelga o'xshab ketadi. Faqatgina farq shundaki, birinchi modelda narx fake out hosil qilib, likvidliklarni olib, darhol yo'nalishini o'zgartiradi. Uchinchi modelda esa narx Osiyo sessiyasining maksimum yoki minimumni buzib, o'sha tomonga harakatlanadi. Keyinchalik esa o'z yo'nalishini o'zgartiradi. Shu o'rinda bir eslatmani aytib o'tmoqchiman. Ushbu strategiyadan har kun signal qidirish kerak emas. Chunki sifatli signallar har kun hosil bo'lavermaydi. Qachonki narx harakati sizga tushunarli bo'lganda va strategiya shartlari to'liq bajarilgandagina ushbu strategiyadan foydalaning. Agar shartlar to'liq bajarilmagan bo'lsa, bozorda mavjud bo'lmagan signallarni qidirib savdo bitimini ochmang. Shuningdek, har bir strategiyani real balansda qo'llashdan oldin uni tarixda qanday ishlaganligini tekshirib chiqing. Shunda siz strategiyani yaxshi o'zlashtirasiz va ishonch bilan savdoni amalga oshirasiz. Keling, endi o'rganganlarimizni real grafik misollarda ko'rib chiqamiz. Amerika dollari va Kanada dollarining 15 minutlik grafigiga e'tibor qarating. Bizda London Keyzona vaqti boshlanishidan oldingi maksimum va minimumlar ushbu nuqtalardir. Biz London Keyzona vaqtida ushbu narxning minimum ostidagi likvidlikni olib, darhol diapazonga qaytganini ko'rishimiz mumkin. Biz buni fake out deb baholadik va narxning harakatini yaxshiroq ko'rish uchun kichik time frame'ga o'tdik.
5 minutlik time frame'da biz narxning choch hosil qilganini ko'rishimiz mumkin. Narx FVG zonasini hamda order block zonasini hosil qilgan. Biz ushbu order block zonasiga savdo bitimini joylashtiramiz. Stop lossni minimumga, take profitni esa Osiyo sessiyasining maksimumiga joylashtiramiz. Ko'rib turganingizdek, narx order block zonasigacha tushib, bizning bitimimizni oldi va biz kutgan maksimumgacha yetib bordi. Bu holatda biz yuqorida aytib o'tilgan birinchi model hosil bo'ldi. Ya'ni narx avval minimum ostidagi likvidlikni olib, so'ng darhol ko'tarildi. Bu bizga struktura buzilishi haqiqiy emasligidan signal berdi. Keyin esa strategiyaga muvofiq savdo bitimi amalga oshirdik. Endi keyingi holatni ko'rib chiqamiz. Funt va Avstraliya dollarining 15 minutlik grafigiga e'tibor qarating. Narx o'suvchi trendda. Bizda struktura buzilishi va order block zonasi shakllangan. Osiyo sessiyasida narx bir nechta minimumlarni yangilab, likvidliklarni olib ushbu order block zonasigacha kelgan. Bu asosiy o'suvchi trend bo'ylab ishlash uchun yaxshi imkoniyat bo'lishi mumkin. Narxning harakatini yanada yaxshiroq ko'rish uchun kichik time frame o'tamiz. 5 minutlik time frame'da biz narxning oxirgi struktura maksimumini buzib o'tishini kutishimiz kerak. Narx uni buzib o'tdi. Choch hosil qilgan harakat bizga FVG va order block zonasini hosil qildi. Biz bu order block zonasiga savdo bitimini joylashtiramiz. Take profitni bozorning umumiy yo'nalish o'suvchi bo'lganligi uchun 1:3 nisbatda joylashtiramiz. Shu o'rinda sizga yana bir foydali eslatmani aytib o'tmoqchiman. Agar siz trend bo'yicha savdo qilayotgan bo'lsangiz, take profitni qo'rqmasdan 1:3 nisbatda, hattoki undan yuqori nisbatda joylashtirsangiz ham bo'ladi. Ammo trendga qarshi savdo qilmoqchi bo'lsangiz, 1:2 nisbatda daromadni yetishingiz afzal hisoblanadi. Negaki siz trendga qarshi savdo qilayotganingizda take profitni katta qo'ysangiz, narx sizning take profit nuqtagacha yetib bormasdan yana asosiy trend bo'ylab harakatni amalga oshirishi mumkin. Endi o'zimizni holatga e'tibor qaratamiz. Ko'rib turganingizdek, narx order block zonasiga kelib, bizning bitimimizni oldi va trend bo'ylab harakatni amalga oshirdi. Endi 3-chi modelga misol ko'rib chiqamiz. USD CAD valyutasining 15 minutlik grafigiga e'tibor qarating. Narx pasayuvchi trendda va bir nechta struktura buzilishlari mavjud. Bizda ushbu order block zonasi mavjud. Osiyo sessiyasida narx strukturani buzgan va yana qayta ko'tarilmoqda. Biz 3-chi modelni o'rganganimizda aytdikki, narx bu modelda London key zona vaqtida eng yuqori yoki eng quyi nuqtani hosil qiladi va o'z yo'nalishini keskin o'zgartiradi deb aytdik. Bizni hozirgi holatda Osiyo sessiyasida ushbu minimumni hosil qilgan va hozirda ko'tarilmoqda. Biz belgilagan order block zonasigacha hali ozroq masofa bor. Agar narxning bu order block zonasiga yetib borishi London key zona vaqtiga to'g'ri kelsa, biz ajoyib savdo bitimini amalga oshirishimiz mumkin bo'ladi. Narxning harakatini kuzatamiz. Ko'rib turganingizdek, narx biz belgilagan order block zonasiga yetib keldi. Endi kichik time frame'ga o'tib, tasdiq qidiramiz. 5 minutlik time frame'da bizda ushbu nuqtada choch hosil bo'lgan va u bizga order block zonasini ham hosil qilgan. Biz unga savdo bitimini joylashtiramiz. Ko'rib turganingizdek, narx order block zonasiga retest berib, so'ng kuchli quladi va biz ajoyib savdo bitimini amalga oshirdik. Endi yana bir holatni ko'rib chiqamiz. Faqat bu bitimni qaysi modelga tegishli ekanligini o'zingiz aniqlang va kommentariyada yozib qoldiring. Funt va Avstraliya dollarining 15 minutlik grafigiga e'tibor qarating. Narx pasayuvchi trendda. London key zona ochilish vaqtiga ham narx trend bo'ylab pastga harakatlangan. Biroq minimumni buzib o'tib, darhol ortga qaytgan. Biz uni chuqur fake out deb baholadik va trendga qarshi ushbu ishlamagan order block zonasigacha ishlashga qaror qildik. 5 minutlik time frame'da bizda ushbu nuqtada choch hosil bo'lgan va order block zonasi shakllangan. Biz ushbu order block zonasiga savdo bitimini joylashtiramiz. Take profitni esa yuqoridagi ishlamagan order blockgacha joylashtiramiz. Ko'rib turganingizdek, narx bizni ko'p kuttirmadi. Order block zonasiga retest berib, biz belgilagan take profit nuqtasigacha yetib bordi. Va bunda ham biz London key zonasidan foydalanib, ajoyib savdo bitimini amalga oshirdik. Do'stlar, shu bilan darsligimiz o'z nihoyasiga yetdi. O'ylaymanki, darslik sizga foydali bo'ldi. Endi siz tradingda eng muhim omillardan biri bo'lgan timing, ya'ni vaqt tushunchasini bilasiz va qaysi vaqtlarda savdoni amalga oshirish kerak ekanligini tushunasiz. Traderlar, agar sizni New York key zona vaqti ham qiziqtirsa, ushbu videoni maksimal tarqalishiga hissa qo'shing. Darslik yoqqan bo'lsa, unga like bosing va kanalga obuna bo'ling. Biz siz uchun New York key zona darsini tayyorlashga harakat qilamiz. Keyingi darsliklarda ko'rishguncha, xayr.